Hamkorimiz XM kompaniyasidan ajoyib imkoniyat. Shunchaki brokerdan ro'yxatdan o'tasiz, kompaniya sizga bonus sifatida savdo qilish uchun 30 dollar beradi. Atigi 30 Hammaga assalomu alaykum, akalar. Bugungi videomizda qanday qilib XMdan registratsiya o'tishni tushuntirib o'taman. Undan oldin kanalimiz 430 tadan oshgani uchun hammaga minnatdorchilik bildirmoqchiman va описание dagi ссылка dan registratsiya o'tib, bir lot ochsangiz, man sizlarni ichlaringizdan 10 tasini tanlab olib, 500 dollardan tashlab beraman. Eng yaxshi trade qilganlar ichidan. Именно men ссылка mdan o'tganlaringiz uchun. Bugun minnatdorchilik sifatida o'zimni xursand qilish uchun 17 Pro Max sotib oldim. Shuning uchun hammalaringizga tradingni yaxshilab o'rganishlaringizni tilab qolaman. Videoni ko'rishda davom etishingiz mumkin. Avvaldan nimaga именно bu videoni ko'ryapsizlar? Chunki men trading bilan уже 1,5 yildan beri tinimsiz o'rganib, kurslar sotib olganman. Mana, balans 4800 bo'ldi. Videolarda ko'rgan bo'lsangiz, balans oshib ketyapti. Undan tashqari, bizda XM brokerdan registratsiya o'tish uchun videodagi kommentariyaga kiramiz. Bu yerda men закрепить qilib qo'yaman. Shu ссылка dan registratsiya o'tishimiz kerak. Chrome, Safari farqi yo'q. Mana, birinchi все. "Получите свой бонус" debdi. O'qib chiqish lozim ekan. O'qib chiqmasangiz ham mayli. "Начать торговля" degan joyga bosamiz, mana, qoraga. Boosty, bu yerda O'zbekistonni tanlaymiz. Bu yerda pochtamizni kirgizishimiz kerak. Pochtamizni kirgizamiz. Bu yerda parol o'ylab topishimiz kerak. Parol o'ylab topamiz. Bu yerdan ya птичка ni bosib registratsiyadan o'tamiz. Endi esa elektron pochtangizga SMS yuboradi. Shu pochtaga kelgan xabardan hozir ko'rsatib o'taman. Mana, "Подтвердить адрес электронной почты" ga bosamiz. Подтвердить qildik. Подтвердить qilgandan keyin yana aytadi: "Подтвердить свой счет". Подтвердить ni bosamiz yana bir bor. Bu yerdan nomerimizni yozamiz. Nomerimizga SMS keladi. SMS kirgizganimizdan keyin ismimizni yozishimiz kerak. Masalan, Sho'x. Bu ochamiz, kiritmasak ham bo'ladi. Familiyamizni yozamiz, masalan, Medif bo'lsa. Tug'ilgan sanamizni yozishimiz kerak bu yerda, masalan, 07 birinchi yil yozish kerak ekan, masalan, 2005 07 07. Ketdik. Keyin adresni yozamiz. Shahar, улица, почтовый индекс, masalan, 14 01 00. Bu Samarqand shaharniki. Shunaqa qilib o'tamiz registratsiyadan. Registratsiyadan o'tgandan keyin счет ochishni tushuntirib o'taman. Sizni o'tib oldik. XMni yuklab oldik. И MetaTrader 5 yoki MetaTrader 4 ni tanlashimizga to'g'ri kerak bo'ladi. O'zim tavsiya beraman MetaTrader 5 ni, chunki ancha osonroq. Mana yopilmagan, ochilmagan сделка larimiz bor bu yerda. Shu uchun kirib oldik. Bu yerdan keyin pasport подтверждение o'tishimiz kerak. Счет imizni подтвердить qilish uchun "Подтвердить счет" degan joyni bosamiz. "Разрешить" qilamiz. "Обязательная информация" degan joyga "Подтвердить" ni bosamiz. Birinchi bajarildi. Endi ikkinchisiga o'tib, "Загрузка документов" degan joyga bosamiz. Bu yerda "Документы не загружены", hali o'tmagan deyapti. Pastga tushamiz, "Начать верификацию" bosamiz. Verifikatsiyaga bosganimizdan so'ng "Начать проверка" ga bosamiz. "Pasport" degan joyga bosib olib, eski pasport bo'lsa, oldini rasmga olamiz. Oldin rasmga olgandan so'ng bizni yuzimizni Face IDdan o'tkazishni so'rab o'tadi. Счет ni qanday ulaymiz? Masalan, endi, masalan, biz счет ochdik, bizda 00 ko'rinadi, shuning uchun ulab olishni ko'rsataman. "Мой счет" degan joyga bosamiz. Bu yerda pastida server degan narsani, mana, копировать qilib olamiz. MetaTrader 5 ga kiramiz. Pastda "Настройки" degan joy bor. "Настройки" ga bosamiz. Pluschani bosib, bu yerda shu копировать qilgan narsamizni shunday qo'yamiz. Tamom. Bu yerda login. Loginni ham xuddi shu yerdan bosib olamiz. Mana, номер счета. И boshida yozgan parolingizni kirgizamiz. Yozib kirgizamiz, keyin bossak kiradi. Hisob to'ldirish uchun yana XM ga qaytamiz. "Пополнить счет" degan joy bor. Mana, "Пополнить счет". Bu yerda Visa karta, Uzcard, Humo. O'zim tavsiya qilaman Visadan to'ldirishni, agar Humoda bo'lsa, undan ham yaxshi. Visada chunki eng minimalni boshiga menimcha 5 dollar edi. Hozir minimalni 15 dollar bo'lgan. 15 dollar kirgizamiz. Bu yerda "Подтвердить". Bu yerda karta raqamini yozasiz hamda qachongacha amal qiladi и CVV kodini. Keyin kimni. Kimga karta tegishli. Yozib bo'lgandan keyin pay qilamiz, 2 minut, 1 minut ichida tashlab beradi. Agar tushunchangiz uncha yaxshi bo'lmasa, qanday qilib lot ochish, hech nima tushunmasangiz, bu yerda signallar bor. Masalan, HUSD degani bu gold. Mana bu yerda поиск ichidan gold bo'lsa, gold chiqadi. Ba'zilarniki HUSD deb bo'lsa, HUSD bo'lib chiqadi. Mana menda gold bo'lib turibdi. Bu Telegram kanallar bor, masalan, aytadi, hozir sotib oling deydi, buy deganni sotib olasiz. Minimal mana bu yerda 0.01 lot ochsa bo'ladi. Hozir yakshanba kun bo'lgani uchun ishlamayapti bozor. Bu yerda 0.01 lotdan ochiladi eng minimal risk uchun. Agar ozgina katta lot ochsangiz, mana agar pastga ketsa, siz foydada bo'lasiz.